Веду здесь особое дело. Мы его определили даже как узбекское дело. Вам все ясно? Но урысча бельмима. Знаем мы вас таких. Видали? Чуть что сразу отвечаете бельмейман. Assalomu alaykum do'stlarim. Okele, hammaga salom. Mana hozir bizda Yunusobod tumanida Qatag'on xotira maydonidamiz. Mana bu Yunusobod televizhkasi. Mana bu shahidlar xotirasi. Yodgorlik majmuasi O'zbekiston Respublikasi Prezidenti marhum Islom Karimov tashabbusi va rahbarligida 2000-yil yillarda bunyod etilgan joy. Islom Karimov shu joylarni obod qilib, Islom Karimov buyrug'i bilan bunyod etilgan joylar. Bu Qatag'on xotira maydoni 1938-yil davomida shu yillarda bu yerda O'zbekistonni, Toshkentni barcha ko'zi ko'ringan katta amaldorlardir. Jadidlar hammasi shu yerga olib kelib, ruslar tomonidan qatag'on qilingan SSR davlati barcha o'zidan O'zbekiston kattalarni, O'zbekiston olimlar, O'zbekistonni hissasini qo'shgan odamlarni barchasini shu yoqqa olib kelib qatag'on qilingan. Bola! Bola! Gunohi nima? Ayt! Yanangga aytmasang kimga ayt? Bolalaringni ham mana qamashdi! Kommunizm quramiz! Kommunizmda zo'r yashaymiz deganding! Ne o'ylab qo'yay o'sha kommunizmingga! Maljat! Pashli! Mana bunga 8 ustunli Mramur toshlardan ustun yasatilgan gumbaz juda chiroyli, juda chiroyli chiqqan. Mana hozir to'g'risida mana men ko'k gumbazli. Buning uchun hozir muzey qilib qo'yilgan, muzey bu. Kirsangiz o'sha Qatag'on davrida Chorniy Varona deyilgan, menimcha hozir esda bo'lsa Chorniy Varona degan bir qora mashina bor. Shu mashina kimmidir uyiga kelib to'xtasa, kimmidir uyiga shu odamga kelib kirib ketsa bo'ldi, shu odam Qatag'on bo'lgan. Iya, rais bo'va. Bu yerdan sochasak bolalarimdan xabar ol. Shu odamni mana mashinaga olib kelib sutlida otishgan, xato qilishgan. Shu paytlar endi butlar jarli, kimsasiz odam yo'q joyli bo'lgan. Mashinaga otib sutdingizni nima bo'lgan, shu ko'mishmagandir ham. Shu yerda insonlar qolib yuvib ketgan, shu yerda mana hozirga kelib shu yerlarni qanaqa obod qilingan, chiroyli qilingan, juda go'zal bo'lib xotira maydonlari suvni atroflarini o'rab chiroyli qilib odam bo'tdi yurganda, bo'tdi kelib aylanganda
hiç unaqa narsalarga hayvo qilmasdan yomon narsalarga bir paytlar shu yerda jabrli bo'lardi, bir paytlar shu yerda odamlar kela olmagan qo'rqinchli joylar bo'lgan. Shu yerda insonlarni, shu yerda O'zbekiston olimlarini, O'zbekiston ko'zi ko'ringan odamlarni olib kelib, otib qatag'on qilib, shu yerda o'zi tashlab ketilgan. Mana hozir juda chiroyli joylar bo'lgan shu joylar. Juda ajoyib, juda ko'rkam. Kelib yursa, aylansa. Hozir soat 8 atrofi ertalabki bizda. Ertalabdan sajdi bir ertalab tonglardan bir ko'rsatuv oboryapmiz. Mana hozir juda chiroyli joylar bo'lgan bu joylar. Mana bu yoq tarafda ko'prik, bu yoq tarafda mahallalar. Mahallaga o'tib ketgan ko'prik qilingan.